Bilasizmi, hozirgacha shamollashga qarshi aniq dori yo'q. Gripp, bosh og'riq, yo'tal, tomoq, isitma bularga aniq dori yo'q. Chunki ORV shamollashni 200 dan ortiq virusi bor va ular doim mutatsiya o'zgaradi va har bir virusga qarshi dori taxlash bu iloji yo'q. Bularni hammasi faqat simptom, og'riqni bosish uchun xolos. Sizni yaxshi qilmaydi. Sizni yagona yaxshi qiladigan narsa bu sizni immunitetingiz. Bilasiz, kimdir 3 kunda, kimdir 10 kunda tuzaladi, yaxshi bo'ladi. Bu dorini qimmat arzoniga emas, balki immunitetni kuchligiga bog'liq. Shu uchun agar shamollasangiz, faqat osoyishta suv, toza havo va immunitetingizni kuchaytiring. Eng qizig'i, odam kasal bo'lib yaxshi bo'lguncha nima ish qilsa, shunga ishonadi. Irim-chirim, biron dori, fol, tabib, ekstrasens, nafasi o'tkir, qo'li yengil. Odam miyasi shunday ishlaydi. Doim bahona kerak. Esingizda saqlang, minglab virus, yuzlab kasallik, dardlar bor. O'zi keladi, o'zi ketadi. Immunitetingiz yordamida. Moshennik firibgarlar bundan foydalanadi. O'zingizni va cho'ntagingizni asrang. Ko'rishguncha.